هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان. وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان، بروح ملؤها طهر وقلب كله إيمان. وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان، بروح ملؤها طهر وقلب كله إيمان. وتعلو همتي دوما وتسبق خطوة الأزمان، فوقتي لا أضيعه بما يفضي إلى الخسران، وكفي لا يفارقها أداء البر والإحسان، ولا تدري شمالي عن يميني إنه الكتمان. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دسنا إسلام أز سيد أجلب إشكا شو xalqimizning e'tiborini qozongandan so'ng xodimlarimiz bu faoliyatlarini yana kengaytirish istagi bilan yonib kuydilar. Jumladan Ismoiljon hoji bilan Abu Muslimlar huzurimga kelib, yana yangi bir sayt ochishimiz maqsadga muvofiq ekanini, bu sayt Qur'on o'z nomi bilan bo'lishi, xalqimizga dinimizning bosh kitobi, dasturi, muqaddas kitobi Qur'oni Karim, uning tarixi, undagi ilmlar va mo'min musulmonlarga qaratilgan ta'limotlarni yetkazish bo'yicha harakatning bir qismi bo'lishini uqtirdilar va mana shu ishni boshlashga izn so'radilar. İzinli organlarından keyin bular asta-sekin mazkur maqsadni amalga oshirish yo'lida o'zlarining ishlarini boshlashdi. Avvalo bo'lajak Qur'on o'z saytiga qo'yiladigan ma'lumotlarni to'plashni yo'lga qo'yishdi. Shunga oid o'zimizda bor kitoblarni, bir qancha maqolalarni yozib tayyorlashdi. Sonra hujjat ishlarini davom ettirishib 2004 miladiy sananing 20-dekabr kunida Qur'on uz deb atalmish yangi bir saytni ochish uchun rasmiy ruxsat oldilar va bu ishni boshlab saytni tayyorlashib, unga ma'lumotlarni qo'yib, siz azizlarga taqdim qilish baxtiga muyassar bo'lishdi. Qur'onning sayti o'ziga xos, o'ziga mos bir sayt bo'lib dunyoga keldi. Bu ishni qilish uning egalariga, ishtirokchilariga katta faxr edi. Chunki Alloh taoloning ilohiy dasturi, qiyomatgacha boqiy qoluvchi dasturi bo'lmiş Qur'oni Karimni Qur'on ahllariga, Qur'on ummatlariga tanitish, undagi ta'limotlarni tarqatish, uning qiroati, tajvidi, tafsiri, unga oid barcha ishlarni xalqqa yetkazish haqiqatdan buyuk sharafli va o'ta mas'uliyatli ish edi. Asta-sekin bu saytimizni ishlari kengayib bordi. Uni ishtirokchilari ham ko'payib bordi. Xalqimizning istagan vakillari o'zlarining aziz kitoblari, Qur'oni Karimning tarixi, uning nozil bo'lishi, uning suralari, oyatlari haqidagi ma'lumotlar, ana o'sha sura, oyatlarda kelgan ta'limotlar va boshqa ko'pgina
büyük bir ilimlerden bahraman bo'lishni boshlashdi. Shu bilan birga Qur'oni Karimga bog'liq xabarlarni, yangiliklarni ham xalqqa yetkazib duyurish yo'lga qo'yildi. Asta-sekin Qur'ondagi ba'zi oyatlarni tafsiri, Qur'oni Karimning o'zining tarjimasi, Qur'on o'qish qoidalari tajvid etildi. Qur'onlarimizning qiroati kabi ma'lumotlar bilan sayt sahifalari to'lib bordi. Keyinchalik men Hasan Husan qori domlalarimizdan iltimos qildim. Yurtimizda Qur'onga xizmat qilgan, Qur'onni qorilaridan bo'lgan, xatmlar qilgan, ko'plab shogirdlar tayyorlagan ulug' qori bobolarimizning hayotlarini o'rganib, tartibga solib, ularni ma'lumotlar bilan to'ldirib, xalqimizga taqdim qilishni so'radim. Bu azizlarimiz ushbu ishni sharaf bilan bajardilar. Ko'plab qori bobolarimiz, unutilib bo'lib ketgan azizlarimizni hayotlari, ijodlari, Qur'onga qilgan xizmatlari, xalqimizga qilgan xizmatlarini qog'ozga tushirib, internetga qo'yish imkoniga ega bo'ldilar. Shunday qilib, ko'pgina ulug' kishilarimizning hayoti, ijodi, faoliyati, dinga, diyonatga, Qur'oni Karimga qilgan buyuk xizmatlaridan ko'pchilik bahramand bo'lish baxtiga muyassar bo'ldi. Keyinchalik Qur'onimiz saytiga maqola yozadigan, ilmiy ma'lumotlarni tayyorlaydigan kishilarni soni ham, sifati ham ziyoda bo'lib bordi. Bu ishlarda Abu Muslim, Ismoiljon, Hasan Husan qorilar, Odinaxon, yana boshqa olimlarimiz, mullalarimiz, qorilarimiz faol ishtirok etdilar va etib ham kelmoqdalar. Hozirgacha men Qur'onimizga o'xshagan Qur'oni Karimni atroflicha ta'limotlari va xabarlarini xalqqa yetkazib turadigan saytni ko'rganim yo'q. Arablarda ba'zi bir saytlar bor, ularda yo tilovatlarni qo'yib qo'ygan, xohlagan odam eshitadigandek qilib, yoki ba'zi birlarida tafsirlarni to'ldirib qo'ygan, uni yangilashmaydi ham, boshqa ishni ham qilishmaydi. Kim xohlasa kirib, qaysi tafsirdan qayerini o'qishni istasa, istab foydalanaveradi. Ammo Qur'onimizda hamma narsa jamlangan. Qur'onning tarixi ham bor, Qur'onning nozil bo'lishi ham bor, Qur'on oyatlarining tafsiri ham bor, tarjimasi ham bor, qiroati ham bor. Shunga o'xshash bugungi kunda Qur'on uchun qilinayotgan ishlarni yangilik xabarlari ham bor. Qur'oni Karim tilovati bo'yicha o'tkazilayotgan musobaqalar yoki boshqa shunga o'xshagan ilmiy ishlar, anjumanlar, maqolalar va boshqa narsalar ham tinmasdan qo'yib borilmoqda. Mana shunday qilib, mana bu yil 10 yil to'libdi. 10 yil davomida bu sayt xalqimiz uchun juda ko'p xizmatlarni qildi, ilmlarni tarqatdi. Qur'oni Karimga xodim bo'lishdek buyuk bir sharafga muyassar bo'ldi. Albatta, bundak bir ulug' ishga erishish hamma uchun katta baxt, buyuk sharaf hisoblanadi. Shuning uchun biz majlis qurib, maslahat qilib, ushbu Qur'onuz saytining 10 yillik to'yini nishonlashga qaror qildik. Bu borada ana o'sha Qur'onuzning 10 yillik tarixini bir qayta ko'rib chiqish, ishlarini sarhisob qilish, erishgan yutuqlarni, demak, shukrini qilish, yo'l qo'yilgan xatolarni to'g'rilash, kamchiliklarni to'ldirish borasida bir maslahat qilib olishimizga imkon tug'ilishini ham hisobga olindi. Shu bilan birga 10 yillik to'yni nishonlash paytida xalqimizni Qur'onga bo'lgan aloqasi, munosabatini, tarixini ham bir qayta ko'rib chiqish, Qur'on haqida, Qur'on tafsiri, Qur'on ma'nolarining tarjimasi, qiroati va boshqa ishlar borasida erishilgan yutuqlar,
qilingan mehnatlarni ham qo'ldan kelganicha bir esga olish, arxivimizni esiga solish, ma'lumot taqdim qilish ma'nolari, rejalari o'z ichiga olindi. Mana shu haqiqatlar inshaalloh barchamiz uchun foydali bo'ladi, manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Shu bilan birga Qur'on o'z sayti orqali xalqimizga Qur'on xizmatini qilgan azizlarimizning haqlariga duolar bo'ladi, mehnatlariga tahsin aytiladi. Yana yangi kishilarni bu ishga, xayrli ishga qo'shilishga, chorlashga sabab bo'ladi degan umiddamiz. Siz azizlarni barchalaringizni hammamizni yaxshi ko'rgan, sevgan saytimiz bo'lmuş Qur'on o'z saytining 10 yillik to'yi bilan chin qalbdan muborakbod qilishga ijozat bergaysiz. Bu sanani barchamizga Alloh taolo muborak qilsin, xayrli qilsin, barakotli qilsin. Qur'on o'z saytida faoliyat olib borayotgan azizlarimizni beminnat qilayotgan xizmatlarini Alloh taolo ajrlarini, savoblarini ko'paytirib bersin. Bu azizlarimizga Qur'oni Karim xizmatida davom etganlari uchun umrlarini uzoq qilib, yana buyuk bir ijodiy muvaffaqiyatlarni ato qilsin. Xalqimizga buyuk bir xizmatlarni qilib borishlari, bu xizmatlari Alloh taolo tomonidan qabul bo'lib, oxiratda tarozi bosadigan salmoqli ishlardan bo'lishini nasib etsin. Hammani yana bir bor tabriklash bilan birga hammani Qur'oni Karimni sidqidildan ixlos bilan o'rganishga, uni qiroatini o'rganishga, o'qishga, ma'nosini o'rganishga va o'sha ma'lumotlarda kelgan ilohiy ta'limotlarni hayotga tatbiq qilishda muvaffaqiyatlar tilab qolaman. Va oxir da'vona alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.